Sunnat polvon. Sunnatulla polvon omon bo'lsin, aziz do'stlar. Sardor Behki. Sardor polvon. Qani, bunisi ham keldi, mahkamma. Uchtadaga 1 200 000 so'mdan uchta tashlabdi bular, ha? Mayli. 1 200 000 so'mdan Sardor polvon omon bo'lsin, aziz do'stlar. Shtabdan Elbek polvonov. Otalari Rahmat domlani lideri nomzodlari bilan, otalari Rahmat domlani lideri bilan, Sardor Ibrohim polvonimizning brasleti bilan. Yo, boshqa ota bu. Qo'lingni ochib ketmaydi. Qara, Sunnatullo polvon omon bo'lsin, Sunnatullo polvon, shtabli polvon, Sunnatullo polvon. Rahmat domlani pistolet nomzodlari bilan tashladi. Rahmat domlani pistoleti bilan omon bo'lsin. Sardorni qo'lini ochdik, ot.